Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaykum, hürmetli televizyon görüşler. İstiklal Kündülü Haberler programımızı görüşenlerine kızgın karşılayalımız. Ben Abdullah Yalqın. Programımızda vatanımız Şarkı Türkistan ve dünya kün tertibinde bulup atkan en muhim haberlerini huzurunlarla sunuşturuşumuz. Kınamın sadıklanlar ekranımızı bulsun. Koreya, Amerika bilen Xitay'a karşı yeniden hemkarlık ornatı. Tayvan haberleri torunun 8. yoldaki haberde bildirilişe, Koreya, Amerika'nın Xitay Canubi Deniz'deki təsir dairesini küşeytişi üçün Hindi Tinichi Okean stratejisini kollaydıganlığını bildirdi. Koreya Prezidenti Moon Jae-in 30 iyun Amerika Prezidenti Donald Trump bilen körüşkendeyken, Koreya ve Amerika'nın Xitay Canubi Deniz rayonunda yeniden hemkarlık ornatkanlığını bildirgen bulup, Amerika ve ittifaktaşlarının mezkur rayondaki kontrollüğünün küçüyüşünü maksat kılgan. Bu, Koreya'nın iktisadi siyasetini tüncü qetim Amerika'nın geopolitika stratejisi bilen bağlışı hesaplandıken. Koreya yakınkı bir mezgil içi de kıyın oranı çüşüp kalan bulup, uzun yıllık xavupsizlik cahitliki ittifaktaşı Amerika bilen en çok Saudi şeriki Xitay'nın birini tallaşkı doğru gelgen. Mütexassislar bu axtı toxtulup, Aksaray'nın Koreya hükümetiki qattıq besim çürüp, meydanını eniq kılışkı kıstıqallıqı Koreya'nın bu hemkarlık kararını çıkırışıdaki muhim amil işkerlikini bildirgen. Ondan başka Koreya, Amerika-Xitay Saudi uruşu da Xitay'nın pasif oranı çüşüp kalanlıqını körüp yetken. Amerika ve onun ittifaktaşları Xitay'ın Canubi Deniz'deki harbi hareketlerine takabül duruş için harbi paraxotlarını evetip kelibatkan bulup, Koreya'nın bu sepki qetilişi onlarını tihamı küşeytidiken. Analizciler yana Xitay'ın koşun devletlerini kontrol kılıp, onlarına hoca buluş mahsusunun varlığını, Koreya'nın bununla dadıllık bilen karıştırış gerektiğini, Koreya'nın Canubi Deniz'deki kollaş siyasi ve tedbirlerinin Amerika'ya simvollik galibi elip kildiğini bildirgen. Xitay puralarını Türkiye'nin şarkı canubi rayonlarına beriştin agahlandırdı. Sina Maliye Toru'nun bugünkü haberde bildirilişe Fujian Ölkelik Soğudu İşleri Nazareti Xitay puralarını vaxtınca Türkiye'nin şarkı canubi rayonuna beriştin agahlandırgan. Haberde 2019 yılı 5. yılının 13. günü Xitay Taşkışlar Ministerliği bilen Xitay'nın Türkiye'de turuşluk konsülü birlikte Xitay puralarının 6. yılının 9. günü geçe Türkiye'nin şarkı canubi rayonuna beriştin agahlandırganlıkı. Növetki vaziyatga asosan Xitay puralarining Turkiyaning sharqi janubiy rayonlariga berishdan ogohlantirish muddatining 9 oyning 30 kunigacha uzartilganligi bildirildi. Ogohlantirish uqtirishining tafsilotida munolar bildirilgan. Növeti Turkiyaning sharqi janubiy rayonining bexatarlik vaziyati yanada jiddiy bo'lmoqda. Tashqi ishlar ministeri va Turkiyada turishliq elchixona Turkiyaning sharqi janubida turayotgan Xitay puralari va organlarining rayondan darhol ayrilish taklifini berdi. Uxturuşdi yana hazırkı vaziyetten qarğanda şu rayonda turgan kişilerge nispeten bexaterlik tehdidi intayın çoğun bolğanlıqı üçün Xitay elçixanasının önümlük yardım berilmeydiğanlıqı bildirilgen. Uxturuşdi yana Xitay yanılı öz əbdi bəşirisini aşkarlıqan halda agahlandırışkı kulaq salmay mezkur rayonu barğallar xatarge yoluqsa elçixanının onlarga yardım kılıç cereyanıdı ketken barlıq çıkımlarını öz puralardan ündürüv aldıqanlıqını alaydı təkidligen bulup Közet küçüler Xitay komünist rejimine nispeten öz puhralarının kadir kımmeti manı muşunçilikle diğerlerine kayıt kıldı. Birleşken Milletler Teşkilatı'daki 22 devlet Xitay'a karşı birleşme bayanatı ilan kıldı. Birleşken Milletler Teşkilatı'nın kişilik hukuk genişi karmakadaki 22 aza devlet 10. iyul birleşme bayanatı ilan kılıp, Xitay rejimine Şarkı Türkistan'daki Uyghurlarını nişan kılgan zor gölemlik tutkun ve ziyankeşlik kılmışlarını derhal toxtu çıkı çakırdı. Kişilik hukukunu kürtüş təşkilatının 10. iyul günü elan kılgan xabirge qarğanda, bu 22 devlet Avustralya, Avustriya, Belgiya, Kanada, Daniya, Estonya, Finlandiya, Fransiya, Germaniya, İslandiya, İrlandiya, Japonya, Latviya, Litva, Lüksemburg, Gollandiya, Yeni Zelandiya, Norvegiya, İspanya, Şivisiya, Şivisariya ve Angliya qatarlıqlarını öz içiga aldıken. Bu devletlerinin içi de bir mu İslam devletinin bolmasligi diqqat tartdi. Xabarda ma'lum bo'lishicha 22 davlatning birdek bayonot e'lon qilishi Birlashgan Millatlar Tashkilotida ilgari ko'rilib boqmagan ahvol ekan. Bayonotda bu 22 davlat Xitoy rejimiga Birlashgan Millatlar Tashkiloti kishilik huquq oliy komissari Michel Bachelet va Birlashgan Millatlar Tashkilotidagi boshqa mutaxassislar bilan hamkorlashib, ularning Sharq Turkistonni cheklimsiz ziyorat qilishi uchun sharoit yaratib berishi kerakligi haqida mo chaqiriq qilgan. Xabarda ilgari sürülüşçe kişilik hukukunu közüş təşkilatının Cenevada turuşluq direktori John Fisher mezkur bayanat haqqıda söz kılıp,
22 دولت ایلان کلگان بو برلشم بیانات پکت شرق ترکستان دیکی اویغرلار اشلی موشیم بولوب قلمستن بلکه دنیانن هر قیسی جایلر دیکی برلشکن ملت تشکیلاتنن ان عالی حقوق ارگالرگا تاینب دولت باشقروواتقان کشیلر اشمو انتاین موشیم دور دیگن. Xabarda ma'lum bo'lishicha, Xitoyning Sharq Turkistondagi eg'ir bostirishiga qarata 2016 yili martdimi bir birlashim bayonot e'lon qilingan bo'lib, buningga Amerika boshchiligidagi 12 davlat imzo qo'ygan ekan. Bu qitimliq bayonotga imzo qo'ygan davlatning soni ilgirikidan 2 hissalangan. Mutaxassislar bu vaqtda analiz yurgizib, g'arb allarining yanada Uyg'ur masalasida avangard o'rinda turayotganligini aytib, Islom allarining bu masalaga qarata hozirgacha ovoz chiqarmaganligini ayiblashmoqda. Iqtisod shunos gazeti Xitoy rejimi Uyg'urlarni qandoq ezivotidu namliq videoli xabar tarqatdi. Yaqinda Angliyada chiqadigan Iqtisod shunos gazeti Sharq Turkistondagi nazorat qattiq sistemasi va Xitoy rejimining Uyg'urlarga qaratgan eg'ir bostirishlari tafsiliy tunishtirilgan bir videoli xabar tarqatdi. Mazkur gazetaning 9 iyuldagi soniga besilgan videoli xabarda rayondagi Uyg'urlarning Xitoy rejimi tarafidan sistemalik holda tutqun qilinayotganligi Xitoyning dunyodagi eng taraqqiy qilgan va ko'lamlashgan nazorat sistemasi orqali rayonni bir cho'ng saqchi davlatiga aylantirganligi, tutqun qilinmagan Uyg'urlarning mushundoq yuqori besim ostida hayot kechirganligi bayon qilingan. Mazkur videoda xabarda ko'rsatilishicha, Amerikadagi Uyg'ur advokat Nuri Turkal apandimi yuqorqi nuqta haqida so'z qilib, siz o'ylab beqing. Agar hukumat sizning yon telefoningizga sizni nazorat qildigan yumtalni qochilashga majburlasa, Ular sizning biologiyalik uchurlaringizni zo'rmi-zo'r elib olsa qanday hissiyati bo'lasiz degan. Xabarda yana Uyg'urlarning normal diniy faoliyatlari hatto islomiy ismlarni qo'llanishiningmi Xitoy rejimi tomonidan cheklanganligi nuqtaliq tilg'aylingan. Bu vaqtda so'z qilgan iqtisod shunos gazetasining xalqaroliq muxbiri Jon Parker Xitoy rejimining islom dinini vaqti o'tgan din deb qarab, uningga bo'lgan ziyonkashliklarini izchil davom qilayotganligini tilg'algan. Nöwetti garip devletlerdeki her qaysi axbarat vasitalarining Uyghurlarning nöwetteki ahvaliga bo'lgan diqqat e'tibori kun sayin eshib bormoqda. Qozog'istonda yana bir qatimliq Xitoyga jasusluk qilish vaqasi oshkorlandi. Volkochisi gazeti to'rining bugungi xabarida bildirilishicha, Qozog'iston hukumatı bundan necha oy burun yuz bergan Xitoyga jasusluk qilish vaqasi haqidagi xabarni oshkorlagan. Bu yil 19 fevralda Qozog'iston jasusliqqa qarashtirish qismi Almutadagi bir to'ralg'ug'i besib kirib, hukumatning bir yuqori darajalik amaldorini qo'lga olgan va uni Xitoyga jasusluq qilish bilan ayiblagan. Qozog'iston hukumatı oradan necha oy o'tgandan keyin qattiq maxfiyatlik hisoblanadigan bu voqeani taratqularga oshkorlayotgan. Qo'lga olinguvchi Konstantin Seroyishkin Sovet ittifoqi mazgilda alohida xodim bo'lib ishlagan bo'lib, keyin Qozog'iston-Xitoy munosabati oliy maslahatchisi bo'lib xizmat qilgan. Bu jarayonda Xitoydan pora olib, ularni davlat maxfiyatligi bilan ta'minlagan. Xitoy yaqinqa necha yildan buyon har qaysi davlatlardagi jasusluq harakatlarini kuchaytirgan bo'lib, pul, moddiy buyum va haqsiz sayohat qatorliq vositalar orqali kishilarni Xitoyga jasusluq qilishga qiziqtirmoqda. Qozog'iston hukumatı bu qatimqi jasusluq voqeasini oshkorlab etish orqali Xitoyning Qozog'istondagi o'z beshimchilik harakatlariga ogohlantirish bermoqchi bo'lgan. Xitoy Tibetdagi bir harbiy qismni Xotan shahariga yotkidi. Yaqinda Xitoy armiyasining Tibet avtonom rayonidagi bir harbiy qismining zambilakchilar atrati atalmish haqiqiy jang manevri o'tkazish nomida Sharq Turkistonning Xotan shahariga yotkalgan. Xitoyning zuvani bo'lgan Yar shahri vaqtigasining 7 iyuldagi xabariga qaraganda, bu zambilakchilar atrati ikki atratga bo'linib, bir-biriga qarshi atalmish jang manevri elib boradi ekan. Bu manevrning oxirgi nishoni harbiy qo'shinning haqiqiy jang qilish iqtidorini yetildirish ekan. Xabarda ma'lum bo'lishicha, Xitoy markaziy televiziya stansiyasi shu kuni Tibet poytaxti Lixasadan ayrilgan bu zambirakchilar qismining Xotan shahriga 10 kun burunlik kirib bo'lganligi haqida xabar bergan. Xitoy markaziy televiziya stansiyasining xabarida bu ikki atrofning kelgusi bir necha kunlardami yana ko'plagan manevrlarni elib boradiganligini Buning axborot razvedkasi jang plani va yiroq orliqdan zambirak orqali o'q tutish qatorliq mashqlarni o'z ichiga oldiganligi aytib o'tilgan. Yar shahri vaqtigasining xabarida chegara rayonlari bo'lgan Tibet va Sharq Turkistonda harbiy manevrlarning elib berilishi Xitoy armiyasining davlatning zimin butunligini qo'g'dash iqtidorini o'stirishga foydasi bo'lganligi tilga olingan. Yaqinqi mazgillarda Sharq Turkistonda ziyorati bo'lgan va shu yerda xizmat qildigan chat elliklar
rayonni Xitoyning harbiy avtomobillarini qoplab ketganligi, tankilarning doim uchrab turganligi, ko'chalarni charlaydigan Xitoy harbiylarining qurollarini esib oldiganligi haqida ko'plab uchurlar tarqalmoqda. Amdilikda Xitoy taratqolarida yuqoridagi xabarlarning e'lon qilinishi analizchilarning diqqatini qo'zg'adi. Uyg'ur kuzatuvchilarining bildirishicha, Xitoy rejimining Sharq Turkistonda atalmish jang manevri elib berishi o'z qurolliq kuchlarining haybisini ko'rsatishi muqimlikni qo'g'dash nomi ostida rayondagi yerlik ommani, ya'ni uyg'urlarni hech qanday norozilik inkaslarini bildirolmay, o'ziga mutlaq bo'ysundigan holatga keltirish ekanligini o'tirg'i qo'ymoqda. Dunyo bu vahshiylikka nima deb javob beradi? Xitoy tajovuzchilarining vatanimizda elib berayotgan jinoiy qilmishlarini oshkoralashga aslo sal qarmang. Erkin Osiyo radiosining xabarida bildirilishicha, 2017-yil 3-oyda otishda tungi turkumda lagerga qamalgan, bu yil 33 yoshga kirgan Muyassar Muhammad Qashqar pedagogika instituti, ya'ni hozirgi Qashqar universitetining Xitoy tili o'qitish kasbini bitirgan oliy ma'lumotli qiz. U 2006-yil Misrga o'qishga chiqib, Qozog'istonlik Uyg'ur Sadriddin bilan tanishib to'y qilgandan keyin 2007-yildan boshlab Qozog'istonda yashayotgan bo'lib, Qozog'iston garajdanlik iltimosi izchil rad qilinib kelgan. 2016-yil 9-oyda u onasining siz qaytib kelmasangiz bo'lmaydi ekan, dadangizni saqchilar elib ketdi degan so'zdan keyin ikki o'g'il bir qizini eriga qo'yib, yurti otishqa qaytishga majbur bo'lgan. Halbuki u chegaradan kirgan hamon pasporti tartibilib, uyiga nazarband qilingan. 2017-yil 3-oyga kelganda doiralar uni Misrda o'qiganligini bahona qilib lagerga qamagan. Muyassar xonimning yo'ldishi Sadriddinning 7-iyul kuni xabar tepishcha ayoli Muyassar Zavuddin yana jazo lagerga qaytirib ketilgan. U lagerga qaytirilish oldida bir tonishi orqali Sadriddinga "Bular meni yana lagerga elib ketadi ekan. Qandoqli qilib meni qutqizmasangiz, bu qitim endi men tugashdim" deb uchur bergan. Sadriddin ayolining otishdagi lagerdan Zavudga chiqishi bilan uning lagerdan qutuldiganligiga ishonch paydo qilgan bo'lib, shunga radioga xabar berishdan yaltaygan ekan. Ammo bu qitim u umidini butunlay uzganligini, Qozog'iston doiralarining yordamidanmi umidi yo'qligini, garchi intayin kechikkan bo'lsa-mu, yanada xalqaroliq matbuotlar orqali yordam izlashga urinayotganligini bildirdi. Navbatda Sadriddin ayolining salomatligidan intayin ansirmakda bo'lib, u Xitoy pasporti bilan 2016-yil 9-oyda otishqa qaytganida 4-chi farzandiga yengil og'ir oyoq ekan. Muyassar lagerga elib ketilgandan keyin Sadriddin ayoli Muyassar bilan tang homilasining ahvolidan xabar ololmagan. Bir mezgildan keyin u lagerning doktorxonasidan Muyassar bilan aloqa qilib, balini so'raganda Muyassar "Bali yo'q bo'ldi" deb javob bergan. Lagerda homildor ayollarning ballarining majburiy tushirib etilganligi, qiz ayollarga majburiy dori berildiganligidek ahvollar yaqinqi mezgillarda lager shohidlarining bergan guvohliklari orqali oshkorlangan edi. Sadriddinning xabar tepishicha Muyassarlar emas, uning butun oilasi Xitoy tarafidan lager va qamoqlarga solangan bo'lib, Muyassarning 57 yoshlardagi onasi To'xtigul hajga borganligi, tabliqlarni telefonda saqlaganligi va boshqalar bilan aloqalashganligi uchun terrorlikni targ'ib qilgan degan jinoyat bilan ayiblab 19 yillik qamoqqa hukm qilingan. Bir aksi inisi va hatto 14 yoshdagi singlisi ham lagerga elib ketilgan. Biroq keyincha 14 yoshlik singlisi yeshi kichik deb qo'yib berilgan bo'lsa-mu, ammo to'liqsiz o'tir maktabda qattiq nazorat ostida o'qiyotgan ekan. Sadriddinning aytishicha Muyassar Xitoy tili pedagogika kasbini a'lo bitirgan oliy ma'lumotli qiz bo'lib, Xitoy tili o'rganishga ehtiyoji yo'q ekan. Ayolining taqdiridan andisha qilayotgan Sadriddin otishdagi lagerda 2 yildan ortiq turgan ayoli Muyassarning lagerdan zavodga yotkalgan bo'lsa-mu, yanada 2 oy o'tmay lagerga qaytirilishi Xitoyning lagerdagi uyg'urlarni atalmish asabiylik ideallarini yo'qotish uchun tarbiyalayotimiz, kasb o'rgatyotimiz, ifodalari yaxshi bo'lganlar bir mazgildan keyin uylariga qaytadi degandek tashqi dunyoni aldayotgan tashviqotlarining yolg'onligini isbotlaydi deb qaraydiganligini bildirdi. U bu uchurlarning Muyassarga o'xshash lagerlarga qamalgan millionlarcha begunoh insonlarning hayotining yanada tahdid ostida ekanligi va Xitoyning haddidan oshgan zulmlarini dunyoga yuritib berishini umid qildi. Amerika Tashqi ishlar ministrligida voz kechilmas huquqlar komiteti qurildi. Amerika Tashqi ishlar ministri Mayk Pompeo 8-iyul kuni tushdan keyin maxsus axborot e'lon qilish yig'ini orqali Amerika Tashqi ishlar ministrligida qurilgan yangi bir komitetni jakarladi. U so'zini tovandagi so'zlar bilan boshladi.
Мен бу ел 5-нче айда Клармонт институтыда кылган бер сөзүмдөмө Трамп hükümetинин ташкы саясатын бу devletни кургуучуларынын түп принципи болгон кишилик эркинлик ва асасий канунга таянган бер hükümet болуш асасында жүргүзүшүн биринчи орунга койдуганлыгын. Гэрчи бу принциплер узундан буян Америка ташкы саясатында зор роль ойногон болсомо, амма баазан демократик devletлер күндүлүк иштер менен болуп кетип, асасий мавкыны назардан сакыт кылдыган ахваллар жүз берип калады. Шуңа биз баазы вакытларда токтоп, бир өзүбүзгө назар селишибиз ва нааге келдик, нааге кетип атабыз деп ойлонушубуз керек. Мына бу себептен мен төвөндө силерге яңыдан курулган ваз кечилмес hukuklar komitetini тунуштурмакчымын. Америка ташкы иштер министри Помпеонун тунуштурушунча, мазкур комитет кишилик hukuk mutaxassislari, фаалиетчилер ва жумхуриетчилер ва демократлар һәм шундайлар окшымаган аркы көрүнүш ва диний группаларга таба вакиллардан тәркип тапкан булып, улар Америка ташкы саясатының Американың курулуш принциплерге асосан элеп берилиши үчүн мәслихат берди экен. Помпео сөзде яна төвөндөкилерне баян кылды. Афсуски универсал кишилик hukuk китапнамасы эълан кылынып, арадан 70 жыл өткөн бүгүнкү күндөмө Dünyanın her kaysı caylarda iğir zulümler devamlı yüz beri batıdı. Bazı vakitlerde bunlar hatta kişilik hukuk digen nam aslı da elip berili batıdı. Kişilik hukukunu koğdusun dep kurulgan halkaralık organlar bolsa, özünün asli kuruluş maksidin iğip gitip batıdı. Kişilik hukuk hukumları bir-biri bilen zitlişka, bir-birini retkilişka başıldı. Her kaysı devletler ve halkaralık organlar özlerinin kişilik hukukunu ilgiri sürüştün ibaret mesuliyeti de kaymukuşku başıldı. Мана мушундай бир вазият Американын кишилик hukukunu өз ташкы саясатындагы ролуга кайтадан карап чыгышын зөрүр кылды. Америкадагы уйгур адвокат Нури Түркел апендинин карашча, бу Америка асасий канунундагы кишилик эркинлик ва кишилик hukuk принциплеринин кайтадан Америка ташкы саясатынын кыблеси болдуганлыгынын ишпадеси экен. Кореялык Ву Мингю Нургүл Савыт ханым ва Зимистан торуга hujum кылды. 6 айның 20-нче көне Зимистан газетасы Сеулда бернече тәшкилат ва шәхесләр белән йыгын ачканда Ву Мингюны мисал кылып, өчмәнлек ва тарафпазлыкның җәмгыятьтәге сәлби тәсире турында сүз кылынган. Ву Мингю булса, буныңга карата ялган явдак төкмәтләр белән бер парча мақала язып, өзенең тор бетидә эълан кылган. Бу мақаласыдә Хитайдагы кишилек hukuk дәфсәндәчелегегә каршы Зимистан тор бетине сахт хәбәр эшләйде дигән. Бирок һеч кандай дәлил күрсәтмәгән. У яна юқарқы йығынның Фалун гумпсы оқуғычылары белән берлекте тәшкилләнгәнлеген әйтеп, Фалун гумпсыны қаттык сөккән. Әмиләтте Фалун гумпсы мүрәтләре бу йығынга әсла катнашмаган. У яна Корея белән Хитаи режимы берләшеп, Кореяга Хитайдан калган христиан дине ушак мәзһәб мүрәтләргә каршы торышны тәвсия кылган. Хайран каларлыгы у мақаласында дини әсәби уйгырларымы йығынга катнашканлыгын әйткан булып, Хитаи режимының көнгән агызы буенча уйгырларны консерватизм ва терроризм белән әйиплеген. Uyghurlarını kollaş hareketini kozgan Nurgül Savut Hanım hakikaten yığındı söz kılgan bulup, Uyghurlarını kollaş hareketi dini hareket emez. Nurgül Hanım mı yalan baştak ayal. İslam dininden addi savadı bar adam atalmış konservatif terörist İslam dini mureti ayallarının ammevi sorunda herkiz mi yalan baştak yürmeydi kallıkını bilidu. Zimistan toru yana İslam diniğe nispeten Wu Mingyu iğir derecede burmalap çünüşü mümkün. Onun dillar ara seliştirme tetkikat kılgıdak salahiyeti mi yok? Бирок у барлык мусулманларнын издитиги тагди дегенлерни билдирди. Шундайлы Ву Мингюнын сапсати якунун айыплап, унун якунлашча ислам дини христиан диндин айрылып чыккан бидаат мазхаб болуп, ислам динини үч чоң диннин бири деп карашкы болмайды. Бу учуклы өчмөнлүк ва бир тараплымылыкка толган якундур дегенлерни билдирди. Хитаи Америка тарап менен яңы сөхбөт башлаш хакыда көрүштү. Түнүгүн 10-нче июль күнү Хитаинын иктисад министрлигинин билдирүүчө, Хитаинын муавин министри Лиу Хэ Америка иктисад министри менен телефондо көрүшкөн. Хитаи иктисад министрлигинин ашкарлашча Лиу Хэ 7 айынын 9-нчу күнү Америка иктисадий иштер вакили ва Америка Дәүләт хазина министри Стивен Миночин менен телефон сөхбөтү алып барган. Икки тарап телефон көрүшүшүдө Америка президенти Трамп менен Хитаи рейси Ши Цзиньпиннин алдыңкы ай Япониянын Осака шаарында өткөрүлгөн 20 devlet başlıkları yığınında birlik işgelgen kilişimlerini kandak emelileştiriş doğrusu da meslehetleşken. Xitay'nın Hunan ülkesi de iğir sel apeti yüz verdi. 11. iyul Xitay akbarat vasıları bergen haberlerde malum buluşça, Xitay'nın Hunan ülkesi tabi 9 şehirde iğir sel apeti yüz verip, 1 milyon 900 bin adam apet tıkılgan. Kattık yağmurunun tesiri de derya östenlerinin tosmeleri teşip,
Xunan ülkesiga ta'ba bir qancha shaharni suv bosganligi, 1 million 900 ming odam ofatda qolganligi, bugungi aniqsiz ma'lumotlarda bildirilishicha, ofatda 7 odam o'lib, 9 odamning yo'qolib ketganligi, 139 ming odamning jiddiy yotkab o'rinlashtirilganligi. Xitoyning mudofaa tarmoqlari 6-chi darajalik jiddiy harakatga taqobil turish uqtirishi chiqarganligi bildirildi. 5-nji qitimliq o'quvchilar uchrashishi muvaffaqiyatlik oxirlashdi. Turkiyadagi 5-nji qitimliq o'quvchilar uchrashishi 8-nji iyul boshlanib, bugun 11-nji iyul muvaffaqiyatlik oxirlashdi. Bu qitimliq uchrashishda o'quvchilarning universal bilim sapasini o'stirish uchun ko'p xil temada faoliyat o'rinlashtirilgan bo'lib, uchrashishning tunji kuni Sharq Turkiston ulamolar birligidan Mahmudjon Damullam samimiyat temasi so'z qilib, o'quvchilarga samimiyatning ahamiyati, do'stonalik va hamkorlikning muhimligini tushuntirdi. Ustoz Nuriddin Izbasar Yaqubbek davridagi Osmonli va Sharq Turkiston rishtisi temasida leksiya so'zildi. Sharq Turkiston ma'rifa hamkorlik jamiyati raisi, qo'shimcha Sharq Turkiston tashkilotlar birligi raisi Hidoyatulloh O'g'izxon va doktor Abduxoliq Uyg'ur Turkiya-Xitoy munosabati nuqtasidan Sharq Turkiston masalasi degan temada so'z qildi. Doktor Abdul Aziz Rahmatullah, Sharq Turkiston ulamolar birligi raisi Doktor Ataullah Shahyar, Sharq Turkiston ulamolar birligi muavin raisi Ustoz Sirojiddin Azizi qatorliq ustozlar ochiq suhbat shaklida kundalikdagi masalalar haqida muhim so'z qildi. Ustoz Abdurahmon Jamol hamkorlashib harakat qilishning ahamiyati degan temada so'z qildi. Tarix fanlari doktoranti Abdurahim Davlat ikki xil pozitsiya, ikki xil natija degan temada leksiya so'zildi. Bu qatimliq o'quvchilar uchrashishida ko'p taraflimilik ilmiy suhbatlar o'rinlashtirilib, o'quvchilarga to'g'ri bo'lgan ijtimoiy va siyosiy tushunchalar yetkazilgandan sirt, yana har xil ko'ngil ochish faoliyatlari o'rinlashtirildi. Sharq Turkiston Milliy Birlik Shurosining ochilish marosimiga qadam tashrif qiling. Turkiyada faoliyat olib berayotgan Sharq Turkiston tashkilotlar birligi barlik xalqimizni 11-nji qitimliq dunyo Sharq Turkistonliklar qirindoshlik uchrashishi va 2-nji navbatlik Sharq Turkiston Milliy Birlik Shurosining ochilish marosimiga taklif qildi. Ochilish yig'inida oldingi 10 qitimliq dunyo Sharq Turkistonliklar qirindoshlik uchrashishi besib o'tgan musobaqalar, qo'lga keltirilgan natijalar, o'tirg'i qo'yilgan planlarning amaliyotlashish ahvoli xulosa qilingan maxsus film ko'rsatildi. Va oldingi qitimliq Milliy Birlik Shurosida elingan qarorlarning amaliyotlashish ahvoli ixcham holda xulosa qilindi. Undan boshqa Milliy Birlik Shurosining navbatdagi vazifasi, kelgusi nishoni, saqlangan masalalar, Milliy Birlik Shuro yig'inining plan tartiblari, xalqimizning real ahvoli, duch kelayotgan xirislar va fursatlar haqida qisqacha ma'lumot berildi. 11-nji qitimliq Sharq Turkistonliklar qirindoshlik uchrashishi 2-nji navbatlik Sharq Turkiston Milliy Birlik Shurosi yig'ini 13-nji iyuldan 17-nji iyulgacha Istanbulda o'tkazildi. Milliy Birlik Shura yig'ilishiga har qaysi tashkilot yetakchilari, tashkilot vakillari, akademiklar, ulamolar, ziyolilardan bo'lib 18 davlatdan kelgan vakillar qatnashdi. 2-nji qitimliq Milliy Birlik Shurosining ochilish marosimi 2019 yil 7 ayining 13-nji kuni shanba tushdan burun soat 10 da boshlandi. Adresi İstanbul Zeytinburnu Kültür ve Sənət Mərkəzi. Hörmətli televizor görüşlər, şuna qılıb bugünkü xəbərlərimiz müşahidə axırlaşdı. İnşallah ətki proqramımızı görüşücə sizlərinə Cənabı Allah tapşırmız. Şuna qılıb proqram axırda ekran arxısındakı barlıq xizmət əşirimə köpdün köp rəhmət etimən. Assalamu aleykum və rəhmətullahi teala və bərəkətuhu.